А, xolashka, что там? Лук режу. Лук режете. Да, например. Hamma harakatda в общем. Maza qilib А, varaymiz. Главный narsa sizni qo'lingizda ekanda, ingrediyentida. Да. Naryoqda endi san'at bo'lyapti. Sekin olib ketyaptilar. Xamiriyam qo'yish kerak. Bir-biriga bog'liq ikkalasi san'at. Bizdan qolgan chuchvara. Ota bobomizdan qolgan chuchvara. To'g'rida, magazinniki bo'lmaydida. Ey, gap yana. Chuchvaraga bo'lmaysan. Dun, dun. Olib ketishyapti. Ну, примерно так, да? Ну, примерно так. Это последние черты, да, xolashka? Да. Процесс последний. Или zavisi. Чем вам помочь? Uni olib qo'y, хотя bo'ldi. Вы там пару слов молодежи, что можете сказать? Молодежи, Ага, kelinlar, ага, kelinlarga. onalar, Aha. opalar, magazinni chuchvarasini yugurib borib olmanglar. Qo'lda o'zlaring qilganlaring zo'r bo'ladi. U shirpatreb, bunga yurak bilan, mehr bilan bismillah deb boshlab. Ha, chuchvara tukkanda anaqa tukkanda. Niyat qilinglar. Niyat qilinglar. Yaxshi niyatlar. Yaxshi niyatlar bilan qilinglar. Mana qadimdan ota bobam shunaqa qilib kelishgan, chuchvara qilishgan. Chuchvara oshida yeyishadi, chuchvaradan keyin Qur'on tushirishadi, niyatlar. Oilani yig'iladi. Qiladi. Butun oila o'tirib. Hamma niyatlar, kim niyat qilsa, niyatlari ro'yobga chiqadi. Ko'p hali. Bir pasda bo'ladi. Bismillah. Как говорили, глаза боятся, руки делают. Дармни. А что бояться? Нет, а зачем бояться, если кушать вкусно от души? Конечно. В магазине купишь, да, бульон бросишь, там еще приправу дадут, и все. Тесто мороженое, этот самый, морозилкада yotadi, bir oylab. Bunaqa qilmaydi-yu. Nima soladi uni ichiga, to'g'rimi? Kim Qanaqa biladi? Go'sht bor, nimasi bor ichida. Qo'y, o'zimizlarni qo'l bola chuchvaraga ketadigan narsa. Dumba qo'shilgan, maydalab to'g'ralib. Mashalloh. O'ldirsa, qo'y go'shti o'ldirsin deyapti. Bu qo'y go'shtidan bo'lyaptimi shunday oydin? Qo'y go'shti ham bor. Ot go'shti ham bor deb qo'ying, rostdan. To'ppa to'g'ri, ot go'shti ham bor. Свежий sidan. Mol ham bor deb yuboring yana. Mol ham bor. Rostdan. Rostdan man. Qo'ying endi bir uch Yo'q, xil. uch xil, uch xil, uch xil zo'r chiqadi. Bor. Ey, gap yo'q. Uch xil bor. Ассорти. Ты вот Ketadiyu, va ketadiyu. Чеснок, Ketsa kerak, xolajon. Зубчик. Bodring, чёркадан, зелень. O'zimizlarni А тут qatig'imiz. чесночок, да, еще есть? Да. Огурец один через терку, чесночок. Keling, ona, keling, boshlaylik. Zadiki. Qani, O'tiring, boshlaylik. Boshlab bering, chiqani. Bismillahir rohmanir rohim. Niyatlarimiz qabul bo'lsin. Niyatlar qabul bo'lsin. Дай мне тарелочку, подай. Bu qoshuvda rahmatli buvijonim ovqatlanardilar. Tarix bu ham. Bismillah. Yo'q, shart emas. Ha, tarix. Bu meni onasi. Bor, bor. Umringiz uzoq bo'lsin. Cheers. Nasimga. Ikkinchi raund. 52-seriyami? O'tir. Zarina. Yo'qma, yo'q. Yana bitta laganmi? Bu qayerga endi? Hali sizda hali joy bormi deyman? Voy, alhamdulillah. Сюда катык наложить, а вместе варить. Voy, osh bo'lsin, osh bo'lsin. Faqat boshing tosh bo'lsin derdilar oyijonim yoshligimda. Bu joy yetarli. Bu joy yetardi. Boshing toshdan bo'lsin deb. Gap yo'q. Uydagilarimiz omon bo'lsin. Qolgani topilar ekan, ja bo'lmasa olib qo'yamiz.